Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan yana YouTube kanalimiz orqali ko'rishib turganimizdan bag'oyatda xursandman. Yaqin 10 minut mobaynida xudo xolasa eng premium toifadagi spalni garniturlar sizlarga obzorini qilib beraman. Bundan oldingi videomizda 8,5 million so'mlik spalni garniturlar chiqqan. Agar ko'rmaganlar bo'lsa, kanalimizga o'tib ko'rib olsangiz bo'ladi. Siz bizni birinchi marta ko'rayotgan bo'lsangiz, obuna tugmasini bosib qo'ying. Sababi O'zbekistondagi eng katta mebel markazi, menimcha Markaziy Osiyoda bo'lsa kerak, eng katta mebel markazidan kunli videolarda ko'rishingiz mumkin. Narx-navolari, yangi fasonlarni ko'rib borasiz. Xo'p, birinchi shu komplektimizdan boshlaydigan bo'lsak, Telegram gruppamizda, Instagram tarmog'imizda buni obzorni qilib beraman deb turib vaqt bo'lmayotdi. Shu sababdan mana to'liqroq bafurja gaplashamiz bu model haqida. Bu modelga hali nom qo'yganimiz yo'q. Endi o'zimizcha oqqush deb qo'ydik. Sizlar nima deb o'ylaysizlar? Shunga nom topib yuboringlar, kommentariyada yozinglar, o'zingizlar variantinglarni. Xo'p, spalniyni bosh tarafi ham juda chiroyli qilib, gigant qilib ishlangan do'stlar, ko'rib turibsizlar. Hammasi mягкий, to'ka ishlatilmagan. Fasad qismlari MDF, покрашенный, korpus qismi laminat displey rossiyskiy. Xo'p, 100% PVX kromkada ishlangan. Tumbalari ham juda chiroyli qilib ishlangan, buni ko'rishingiz mumkin. Tumbalariga ham alohida e'tibor qaratilgan, pastlarigacha ikkita tortma qo'yib ketilgan. Buni boshqalardan farqi, bosh taraf shu yerigacha bitta butun bo'ladi. Bu tumbasi alohida o'zi chiqadi. Agar buni meni uyimga bu taraf sig'maydi ekan desangiz, buni ola olmaysiz. Sababi bu yerdan bo'linmaydi bu. Bitta bo'ladi. Xo'p, ikkita tortmasi bor, aytib o'tganimdek, ko'rishingiz mumkin. Juda chiroyli qilib ishlangan. Aynaklari ham sensorli, sensor bilan boshqariladi. Xo'p, umumiy ma'lumot menimcha ketdi. Tumbadan tumbagacha 290 joyga tushadi. Bosh tarafdan sofalar bilan hisoblaganda 270 joyga tushadi. Matrasini o'zini razmeri 170 ga 220 bo'ladi. Ortopedический ikki taraflama ishlatsangiz bo'ladi. 3 yil garantiyasi bor, 19 qator prujina. Xo'p, buni sofasi boshqalardan farqli ravishda ochilmaydi bu. Agar kimgadir tagi ochilib ichidan foydalanaman desa, unaqa ham qilib beraveramiz. Bu ham yarim sonda bo'ladi. Polni mexanizm qo'yilmagan. Agar polni mexanizm sizga kerak bo'lsa, 250 ming so'mga qo'yib beramiz uni ham. Plus kelishamiz. Dastavka O'zbekiston bo'yicha bepul. Xo'p, Trumo haqida gaplashadigan bo'lsak, bitta pufiga bo'ladi. Yumaloq komplektida mana Trumosi bo'ladi. Trumo ham juda chiroyli qilib ishlangan, sensorli. Ko'rishingiz mumkin. Ikkala chekasini ochib ko'rsataman sizlarga do'stlar. Uzoqroqdan olaverasiz, polni ko'rinsin. O'rtasida 3 ta tortmasi bo'ladi. O'rtasida 3 ta tortma qilingan. Mana. Davutchi mexanizmlar. Trumoyimiz bu. Hop, shkafga keladigan bo'lsa, shkafimiz ham 240 bo'ladi, bo'yiga 215, chuqurligi 55 sm bo'ladi. 3 ta korpus alohida bo'ladi. 3 ta korpus bu yerdan. Bu ham fasadi покрашенный MDF. Bu fasonimizda ikki xil rangi bor. Agar kimgadir keyingi rangi qiziq bo'lsa, Telegramdan yozib qo'ying. Bu birinchi korpusimiz do'stlar. Sushilkasi bo'ladi erkaklarning kiyimlari uchun. Seflarigacha qo'yib ketilgan. O'rtasi bu tarafini ko'radigan bo'lsangiz, uzun ko'ylaklarga mo'ljallangan. Hammaga qiziq do'stlar, narxi 14 million so'm. Vodiy bo'yicha dastavka ustanovkasi ham bepul. O'zbekiston bo'yicha dastavkasi bepul bo'ladi. Nima deb o'ylaysiz? Narxiga arziydimi, yo'qmi? Kommentariyada o'zingiz xulosangizni yozib keting. Xo'p, keyingi fasonimiz, bu fason ham kapalak fason. Juda ko'pchilikga ma'qul kelyapti. Bu fasonimiz ham hozir chiroqlarini sizlarga yoqib ko'rsataman. Bilmasini. Ana. Kompleksining ichida spalnisi bo'ladi, matrasi bilan ikkita tumbasi bo'ladi, sofasi bo'ladi. Buniki sofasi ochiladi. Mo'shi material, yuvib ishlatsangiz bo'laveradi. Bosh tarafi ham mягкий qilib ishlangan, juda chiroyli, o'ziga yarashib turibdi. Kapalakli. Xo'p, ikkita tortmasi bor. Eshik tortmalari hammasi vakuumli bo'ladi. Fasad qismlari покрашенный MDF bo'ladi. Korpus qismi rossiyskiy laminat bo'ladi. Xo'p, Trumosiga keladigan bo'lsa, ikkita katta tortma qo'yilgan. Ko'rishingiz mumkin. Ikkita bunaqa ochiladi. Bu yerga xohlasangiz patinkalaringizni ham taxlab qo'ysangiz bo'ladi. Katta qilib ishlanganda. Sensorli bo'ladi. Aynaga podsvetilnilari
Xo'p, shkafi ham 240 ishlangan, balandligi 215, 3 ta qismga alohida bo'linadi. Birinchi korpusini ochib ko'rsataman sizlarga. Sushilka qilib ketilgan erkaklarning kiyimlari uchun. Bu tarafi polkali bo'ladi, seyflarigacha qo'yilgan. Bu tarafini ko'rishingiz mumkin. Ayollarga, uzun ko'ylaklarga mo'ljallangan. Xo'p, do'stlar, buni narxi 12,5 million so'm, 500 ming zaklat tashlaysiz, qolgan pulni shofyordan berib yuborsangiz bo'ladi. Nima deb o'ylaysiz? Narxiga arziydimi, yo'qmi? Xo'p, bu fasonimizda 3 xil rangimiz bor. Agar sizga qiziq bo'lsa, Telegramdan yozing, rasmini tashlab beramiz. Xo'p, endi yuringda yana bitta yangilik ishimiz bor. Bu ham 2026 model. Shuni bitta ko'rsatib qo'yamiz obunachilarimizga. Xo'p, bunga hozir udilnita tortilmagan, chiroqlarini yonmagan bu. Hali juda chiroyli rangda ishlangan. Buni ham 3 xil rangi bor. Agar sizga qiziq bo'lsa, Telegramdan yozing. Bosh taraflari mягкий qilingan, yangi teddy sochoq materiallar bilan ishlangan. Bu sensorli bo'ladi. Sensorli ikkita chirog'i yonadi bu yerda. Kalyonli aynalar qilingan, tumbalari bilan mana ko'rishingiz mumkin. Tumbasida ikkita tortmasi bor. Tumbadan tumbagacha hisoblaganda 290 joyga tushadi. Bosh tarafdan sofasi bilan hisoblaganda 270 joyga tushadi. Matrasimiz o'zining razmeri 170 ga 220 bo'ladi. Buni ham sofasi ochilmaydi. Agar sizga ochib bundan foydalanay deydigan bo'lsangiz, bunaqa avalni emas, 4 burchak sofa ketadi. Tagini ochib ishlatsangiz bo'ladi. Trimosi ham juda go'zal qilib ishlangan. Ikkita katta tortmasi bor. Tepasida ko'rishingiz mumkin. Keyin bu yerda mana xohlagan kiyimingizni yoki bo'lmasa patinkalaringizni qo'ysangiz bo'laveradi. Bu ham sensorli bo'ladi, podsvetkalari bor, faqat ulanmagan mana. Ko'rishingiz mumkin. Yulkalari tashqarida turibdi. Shkaf 240 bo'ladi, bo'yiga 215 bo'ladi. 3 ta korpus alohida bo'ladi. Uyga olib kirib, olib chiqishga qulay. Yodviy ayna qo'yilgan ikki chekkaga. Fasad qismi покрашенный MDF, korpus qismi rossiyskiy laminat, ichlari 100% PVX kromka qilingan. Buni narxi 12 million 800 ming so'm. Nima deb o'ylaysiz? Narxiga arziydimi, yo'qmi? Kommentariyada yozib keting. Buni ham 3 xil rangi bor. Telegramdan yozsangiz bo'ladi. Telegram gruppamiz ekraningiz tepa qismida turibdi. Xuddi shuni Telegramdan qidiradigan bo'lsangiz, chiqadi. Menimcha video manfaatli bo'ldi deb o'ylayman. Yangi fasonlarni ko'rdingiz endi o'zingiz uchun. Xudo xolasa Alloh yetkizsin sizni ham shunaqa mebellar olishga qodir qilsin. Musofirda yurgan do'stlarimiz joninglar omon bo'lsin, eson-omon yurtimizga qaytib kelinglar. Sizlar bilan keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolaman. Rahmat.